Yürü, onun kaşığı barayla. Hey, Asqar ağine, kızlarda saklap get, çapsan barayla. Yürü Allah. Hey, saat neçe oldu? Ular hacip gelmeydi. Şunu deymen tek hiç gelmeydi o. Hey, ana, ular geldi, ha? Hey! Hacip tek getinler o. Şu an sizin kızlattınlar. Kızcaqlar, keçirinlar. Sizlarni bək saxıltı etdik, ha? Şu an topaldırak yasanlar bulmasın. Sizler bilen görüşke aldırak çeçimim tarmayı çıkansın. Çeçinizni tarımısınız mı? Şundaq çıraylık durmamsınız, ha? Hey, ili, dokulatını yezip oldun mu? Nime? Ekle kör bakay. Qara. Oo. Eleymiş bu türküsü bilen muhabbet kıt yazsa, vaylığa yetkizip et gider. Kızlar, biz boyun bir işqa tutuş kılıvatımız. Biz nima ondaq boş çağlamam. Men usul mektebide okuvatkan çağımda bir qetim imtihandı muallim mendin sanat degen nima deb so'radi. Men onunğa sanat degen eng yeni, eng sap hava. Adam bu havadan nefes alsa, tenleri yayrab ketidi deb cevap bergandim. U menga 100 numar qo'ydi. Sevimlik münevver, eğer men o'qituvchi bo'lgan bo'lsam, bu javobingizga 50 numar qo'ygan bo'lardi. Qolgan 50 numarni yezidagi ameliyatingizni qarab, andin qo'ygan bo'lardi. Xudoga shukr, helimsizlik o'qituvchi uchrab qolmabdi. Men bo'lmasa maktabni bitirmaskanman. Biz Rasulun tövenge oyun qo'yib baramdik. Ayni chog'dagi dolarliqlarga o'xshash yezlarda oyun qo'ymizmi? Bu bek yaxshi bo'g'idek. Ayni chog'dagi dolarliqlar yurt kezib, amma iching cho'nqur cho'kib bularga oyun qo'yib degan. Nima degan yaxshi? Bularning hammasi dokladga yezig'liq. Biz hozirli berib, boshliq bilan ko'rishaylik. Bu gapga sizlar o'zaro maslahatlashib, tövenge tushib, o'yin qo'yib kelmoqchi bo'psizlar. Biz texi öməkni bir yıllık kötüre almakçı buluvatımız. Mondaq danglar, sizlar texi öməkni bir yillik ko'tiragi almoqchi bo'lyapsiz. Bo'ladi, o'tiringlar. Qo'shilarmi? Biroq biz cho'ng tipdagi bir operani repet qilmoqchi bo'lyapmiz. Rejissorni mo taklif qilib bo'ldik. U baytin kaptgan uning bilan ko'rishdim. U nayt tajribali, qobiliyatli rejissor ekan, tushundinglarmi? Men texi rasxod to'g'riliq yuqorg'imo iltimos qilib qo'ydim. Bu o'yin uzun qolmay. Xalq teatrxonasida omma bilan yuz ko'rishidi. İşlerimiz o'ng'ishli bo'lib qolsa, chet ellarga olib chiqamiz. Yaxshi. Bak yaxshi bo'pti. Agar chet elga chiqib qolsak, nurg'un pul topqili bo'ladi. U chog'da men sizlarni chet elda rosa o'ynatib kelaman. Qanday? Öməkimizden bu çoğun teatrın tayarlığıdək sırayıcı bolsun. Gep qıla. Başla. Bu xil cho'ng tipdagi operani o'ynash uchun tövenge tushib, turmush o'gilib kelishimiz kerak-da. Boshliq, biz tövenge tushib turmush o'gilib davatimiz bu degan yaxshi ish. Siz bizni qo'llashingiz kerak. Öməkimizdə adamlar ko'p, bir neçimiz kam bo'lib qolganga hech narsa bo'lmas. Boshliq, biz agar tövenge tushib chiniqmaydigan bo'lsak, o'z kasbimizda qandaqmi ustuq qozonlaymiz? Ishingizni qiling, ha? Qadrlik başliq, bizga bir ruxsat qilsangiz. Men o'makda doim qo'shin churun ileversam, bir umr o'linamaydigan o'xshayman. Ne bilan davatgan Dolqon. Ağılsam senin kız dostun barken, o tek gizitxonada muxbirken o. Bilmaydigan o'xshaysiz. Men onundan ayrılıp ketgili 1 yil bo'ldi. Ayrılıp ketdim, nima ayrılıp ketdim? Uy bo'lmag'achqa, pul bo'lmag'achqa. Bu bikarning puli yo'q, ayrilib ketdi. Ha, bo'ldi, ko'nglingni yerim qilma. Sen texi yoshqo, ha? Meni yosh dedingizmi? Men bu yil 31 yoshga kirib 1 oylik ochdim. Ha, bo'ldi. O'z gapimizga kelaylik. Sizlar hammanglar rayonimizdagi 1-darajalik artistlar. Sizlar tövenge tushib o'yin qo'ymiz deb sarson bo'lib yursanglar muvofiq emas. Boshliq, bu nima deganingiz? Yeningizdagi talant usul artisti Asqarni ko'midingizmi? O bizga asrat qilsa bo'ladi. Ishonchimiz bor. Onun ustiga tövenge tushsak, pul topa olamiz. To'g'ri. Topa olamiz. Vaqtrashmanglar. O'tiringlar. Gulnar, bu yoqqa. Dadingiz tekshirishdan yenib keldimi? Pul so'rab, iltimos yezib qo'ygandi. Men uyga qaytmag'ili necha kunlar bo'ldi. Başliq, biz her yili davlatdan pul ileversak bo'lmaydi-da.
Biz ömegimizni tashkillab tövelerde oyun koyup pul tapsak özümüzden bakalayımız, ömekten pul tapşıralayımız. Yani tehe devletimiz yük bulup olmayımız bizge ruhsat kılına başlık. Başlık. Sizler meni yüzünü dapta qilib yuqurdan pul so'rash amroq deb o'ylamsizlar. Ems qanday qilamiz? Pahlavxona, tansiqxona, kino, televizorlar bizni tomoshabinlarimizni tortib oldi. O'yin qo'ysak hech kim ko'misa, men qaysi pul bilan sening maoshinglarni taqdiman. Albatta, yoshlar yengillikka intiladi. Balkim sening deganinglarmi to'g'ridir. Ko'taraylish ishiga kelsak, bu mo to'g'rida qiladi. Men fikringlarga qo'shildim. Men qo'ydilar, nima qilsizlar? Men degan o'mak boshlig'i. Bilishinglar kerakki, men sizlar bilan o'lchamlik to'xtam tuzuman. Albatta to'xtam tuzimiz. Siyosat bo'yicha o'mak bilan iqtisodiy to'xtam tuzimiz. Oldimi? Hammamizdan ittifoqligimiz uchun, muvaffaqiyat qozonishimiz uchun, yana baxtli bo'lishimiz uchun. Ko'taraylik! Qani, ilola. Elanlar. Hey, ko'p borma. Hey, getireylik. Ali, Ben siz bilan bir necha. Oo. Aldırmam. Ali, bu yoqqa kel. Rahmet. Yura. Yura. Qani chala. Şimdi belki bu ketimki oyunumuz çok muvaffaqiyatli bo'ladi. Beni hoşa. Yaxshimizlar? Yaxshimisiz? Mana TV'den 4 bodilka beringlar. Mana. Hey, o qizga kim kiyib taqir bosh bola, yiliqi kinodagi Mehmet shumi? To'g'ri, dal o'zi. Afer, xuloslik qiz, televizorda deb o'ynab chiqqan shu bu. To'g'ri, topdingiz? Shunda qizchaqlar, men bu televiziya teatrdan ularga biz degan alaydi mehmonlar kimlar? Biz hadi yezaga oyun qo'yish uchun maqmoqchi. Pulimizdan bor, shu kel. Xon qizlar, bizga shunda qovurmalarni ep chiqqanda bahada ancha-muncha e'tibor qo'yapti. Rahmat. Bir kishi pulini ortib beramiz. Rahmat. Rahmat. Mana bering. Qaranglar. Ana, mening hunurim bo'ladi ekan. Bo'ladi, bir pulini to'qilgan bo'ldi. Yaxshi. Hey, kelin, hop, sen Juma. Bayağı küçük kızga gap qilganda ko'zlaring o'ynab ketdi. Ishqilib burilib tanishapsanlar. Qizlar, mening bu bir jup sehrli ko'zimga qaraslar, menga taslim bo'lmay qolmaydi. Mana bu mening birdan bir alaydiga. Mana tamoq keldi. Hey, Ali, bu yoqqa. Mana. Ola. Hey, aldırma. Pul yetemdi, yetmemdi. Buradarlar. Pul degan mana. Bugün mesleğini mehmon qilay. Yin kerak bo'lsa davrillah. Qo'limizda meni bir ishkini buyurtaylik. Tashkamning puli ko'p bo'lgandan keyin nima shunday qilaylik. Bu 2 yilning yog'i tapovuting yaxshi o'xshamamdi. Ha, emas. Qani o'tir. Kerak. Ben 8 karar milli müzik ögünüş kursu açtım. Dastlabki qarorda aram 1dan 2gacha bola bor. Keyin 20dan 30gacha ko'paydi. Bu holatni ko'rib ben qo'shib ketdim. Ular uy chaldingizmi?
Albatta, men 2 yildan beri bir kunmi baxmadim. O'quvchilarimning ichida shunday aqlli 2 bola bo'lgan. Ularning biri taqi Beijing san'at maktabiga imtihon berib o'tdi. Qaranglar, bu bola aran 12 yoshga kirdi. Buni men yangidan qabul qildim. Uning ismi Hasan. Chaqmoq usulni shunday yaxshi o'ynaydi. Agar Hasanni umiginglarga qo'shib oldigan bo'lsanglar, tapovitinglar hasilab oshidi. Kela Hasan, ularga bir o'ynab bergin-a. Ma'qul. Yaxshi o'ynga. Voy. Men qamashtirib etganman. Pek yaxshi o'yinding. Qaytgansan juma. Agar umiginglarga odam kerak bo'lsa, men bilan Hasanni qo'shib olgan bo'lsanglar. Sizlar yezlarda o'yin qo'ysanglar, mening alohida mahoratim bor. Men do'lan avlodi. Men mashrab naqshlarini yaxshi aytaman. Dadamning ismi Ahmet. Ahmet degan bu odam o'z vaqtidagi do'lan san'atkorlarining ustozi ekan. Men xili burunli bovamdan bu hurmatga sazovor ustozning ism sharifini anglagan. Tashakka, siz asli uning o'g'li ekansiz-da. Biz chuqum yuqoriga iltimos sunib sizni bizning umigimizga qatnashtiramiz. To'g'ri. Tashakka, men sizni tabriklayman. Ishonmanki sizning vakilligingizda do'lan naqsh usullari cho'qim bizning do'lan o'yin qo'yish atirtimizni yo'l ko'rsatish nurliq chirig bo'lib qoldi. Hey, Asqar, bu melodiya bo'ladi ekan. Qarab boqay. Oppa, kechakni. Gap anla. Sen bilan o'ynayman. Ma'qul. Hey, Harvaydashni bilamsan? Mening ismim Hay emas, Ablajon. Ablajon, Harvaydashni bilamsan? Albatta bilaman. Sen shaharlikmi? Nima qila olaysan? Men naqsh ayta olmayman, usul o'ynay olmayman. Ber o'tir. Qani. Ber o'tir. Cho'ngana, ber o'tir. Astrak. Biz Abnum rayonidan kelgan o'yin qo'yish atirdi. Sizlarning muzikanglarni anglab boqaylik degandik. Biz talangan nomerlarni tayyorlab, keng xalq amisiga o'yin qo'yib beramiz. Shunday.
Çoğ ana, sizle qaysı kentdin, ha? Sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Ben intayin yırakta olup kenettin geldim. Tam atmasılı yolgu çıkkandım. Ben yani işigimde oram oldurmasam olmaydı. Keşke yani öyge qaytımen. Keşke yolgu çıksam et gün çıkkanda oraya yetip baralayım. Şimdi olaydı Rahma. Sen bek yaman gelseydi mi? Şöpkön bek çıraylıkken. Bunu etraf başlığına iletmegen. Sen mi öyüngü berip muşunda şöpkü kiyip al. Qanaqdir? Haqiqiy muqam degan mana shu. Buni biz darhol notiq el bilishimiz kerak. Har biringlar birdan odamga qaranglar. Diqqat qilinglar. Agar to'liq notiq olmaydigan bo'lsanglar mendan azminglarni aytsin. Avo ayolning yolg'iz kutish muzikasini sen notiq qilib ol. Ma'qul. Hey, o ayolni qo'rqitib yotdingizmi nima? Ular davomlashtiraversin. Davomlashtiringlar. Opa ketardi. Demak, siz menga deganda sirkilib ketishdan qo'rqmamdigan. O ayol g'ejekni bek yaxshi chaldi ekan. Biroq uning yeshi bek cho'nkan emasmi? Yo'q, agar heliqi bola uning o'g'li bo'lib qolsa, uning yeshi ko'p bo'lgan 25-26 ladi bor. Dayt yaxshi o'yindinglar. Bu zalni bek chiroyli hisobsizlar. Raqamda haqiqatan chiroyli hisobsizlar. Bu zalni texi o'tgan yili soldik. Bizning bu yerdagi odamlar yilda berib ketyotdi. Bu zalda har kuni degidek kino qo'yildi. Yana texi doim degidek teatrmi o'ynaldi. Natijasi bek yaxshi bo'ldi. Shundoq, bek yaxshi bo'ldi. Ularning hammasi tomoshabinlar yoqtirib ko'radigan san'at numrlari. To'g'ri aytdingiz. Buningga yana bizning hozirgi zamon naqsh usullarini qo'shadigan bo'lsak, bu chaqda bizning bu o'yin qo'yish atratidagilar sehri cheksiz yangi do'lan san'atkorlar bo'lib qolamiz. To'g'ri, yangi do'lan san'atkor bo'lib qolamiz. Shunda biz janubning butun yezi qishloqlarini aylanib shu yerdagi yosh qiyri qiz yigitlarning qizg'in olqishiga erishimiz. Yaxshi bo'ldi. Bugün hava limitine uçuyoruz ki. Hey, gipimi alala. Oldu, iftahlan amala. Zıba, Ha? siz sen bile bir yatak seytim. Bakın, etraf başlığı. Ben de oğul batırsam. Adam bile bir yatak yiyorsan, o senin kırkatlarını şüklemem de. Olala. Hem de işte iki kızlık öyleyken, tazlık oyun bakken. Bu yana şarayette şehirli değil, şuraya gittik. Yaxshi. Qarashmi? Kimimiz kaçamı bir öyde turamiz. İşimizni qiling. U yer o'yin qo'ydigan yerga yaqin tursa, bu yerga kirib nima ish qilamiz? Hech tushunamadim. Pul topgandan me'g'izim chaqmamdoq nemishki bundaq iqtiboslarni qilib ketdiniz. Agar men asqarim demagan bo'lsam, bu yerga hargizmi kamigan bo'lardim. Hey, qo'y keldi. Bu qo'ylarni nechidan olding? Bu qo'yning har birisi 100 qo'y ekan to'q. Men qo'y sotadigan odam bilan do'st bo'lib qoldim. Shunga menga 80 qo'yga tushirib berdi. Bugun kechda bu qo'yni bo'g'izlab kel, ha? Bo'ladi. Sen asli xo'jalik bo'limining boshlig'i bo'lsang bo'pti ekan.
Bola demse, bu qoylarını apırıp yeyli. Köpçülük oyunu yaxşı qoyduğun mutlaq. 2 gündə bu bir qoy yeymiz. 2 kunda qandaqmı bir qoyunu yap oğlum şunu deymin. Xatırcan bulu, mən, Xelil, Dolqun üçümüz bir oturuşumuzda bir qoyunu yeyib dələyimiz. Sonra, Səmirip yolmu mağamay qalanı? Şatına kəpti bu. Qançını aldım. Tam ucuyla telefon kapta çaptan bak. Qançını aldım. Ne gergile? Ağıyla, sıra gideceğim. Bu bir süre şaptını aran 3 koy 3 moğa aldı. Oh. Deyhanның öy tursa, bir beşinci şuğul turupsuzdu. Xuddi Deyhanның özünü Bu koptu. hemen rahatlanıp kaldım. Asqar, degan qandaq kun bilamsiz? Men 25 da. Da, men degencik. Elam. Etana, bugün qandaq kun? Degan sizin tug'ilgan kuningiz. Buni unutib qoldingizmi? Da, mening tug'ilgan kunim. Rahmat sizga. Qani sana bakay. 1, 2, 3, 4, 5. Acaba meni rasli kechirmamsiz? Undaq qilmang. Men sizga aytdim-ku. Ikkimizning mijoz kelishmaydi. Biz faqat do'st bo'lib o'taylik. Kirgan tug'ilgan kuningni so'ng o'tkazishing kerak. Shunga bir qo'yni so'yib yeylik. Taşkını. Taş, bir yaş piva kesin. Yo'q, qahva bilan Coca-Cola kesin. Aslanıga konurga olib qilib yeylik. Qandoq dedi? Askar, Ümek başladın telefon kaptı. Tut bakın. Onda emas bu. Ömek başlığının telefon yaptım ha. O senin tug'ilgan kuningni tabriklab telefon urgan o'xshaydi. Anlasak oyunlar zor alışıklı erişipti. Sizler bugünümüz için şan şeref keltirdinler. Sizlerini tebrikleymen. Menimce kırmınlarımı taza yakşıdı ha. Şundaq. Doktan boyunca kılan kırmınlarının bir kısmını bizge tapşırırsızlar o deymen. Ömrümüzge yığıldın çalığa hesapları almak istiyor. Pulunu tezirek evet vergen bolsanlar. Başlıq. Biz tehi oyunda yakındılı başıldık. Tehi pul tapamadık. Boldu. Tezirek evet verinler. Başlıq. Bu... Biz tehi yukarıda tapşırıgıdak pul tapamagan tursak. Tapdıq, biroq hammani hajlab bolduq. Eng yaxshisi qo'ylarni setaylik. He? Bu qo'ylar qanchalik pulga yaraydi? Pulni deb qo'sig'imizni osh qo'ysak bo'lmaydi-da. Uning bilan korimiz bo'lsin. Emasmi? Bo'lmaydi. Biz degan jahon kesib yuradigan dolarliklar emas. Davlatning kadri. To'xtam bo'yicha pul topshiraylik. Hey! Boshliq! Bu yerda tomoq etsak bo'g'idak. Mana bu yerda. Hey ko'pchilik, mana bu yerni hojatxona qilsak bo'g'idak. Tomoq yeb bo'lgan ekan, bu yerda aramasak bo'g'idak. Hay, bu uy kirib qarab Ha. Bu uyni ambar qilib nasi keraklarni musha qo'ysak bo'g'idak. Rapidni o'ylida ip basak bo'g'idak, ha? Mana bu bizning hujrimiz bo'lsa qanday? Başlayaq. Bu öylerini Xudayım bizge berdi. İki tarafta işkir taşkır iki kız öy varken ayarlar işini yazsın. Yeter buludu. Bu öyle. Bu dedik ya. La. Rastımni aytsam bu uylar kichikroq ekan. Shundaqdimi musha turmay amal yo'q. Bekorlik uylar emasmi? Qanday qiyinchilik bo'lsa, shunga ketalaymiz. Shundaq qilaylik, hurmatli boshliq. Biroq kechida hojatxonaga chiqmoqchi bo'lsak, qanday qilamiz? Bu nayta asosh ku. Agar kechida sirtqa chiqmoqchi bo'lsanglar, ishni chekib meni chaqirsanglar, men sizlar bilan birga chiqaman. Biz bilan birga chiqmoqchi bo'lsangiz, jinsingizni o'zgartirib kelsangiz bo'ladi. Agar kechida hojatga chiqmoqchi bo'lsak, biz qizlar bir-birimizga hamroh bo'lib chiqsak bo'ldi. Ne bo'ldi? Ha? Ne bo'ldi? Turinglar. Yildan bakan ku. Ne iş oldu? Jinoy. Bu öy girenken adam çakmaydı. Rostla chaqmonda. Bu yılan kaldırgan izken. O yer qaranglar. O küçük yılan.
Bu çoğun yılanın oğlu. Bu oyunun içi bekli kızıp gitti o. Aka, qo'rqotin sen? Bu uyda qizlar tursa bo'lmag'idek. Qanday qilamiz? Boshqa amal qilaylik. Bu ömekmi tası kızıkken. Biz özümüz bakkan iken bo'lmadi mı? Yani idarı pul tölet neymi qilamiz? Emde bunca pulunu nereden tapamız? Alqınımızı kırıp boğan puldan hemmisini xeşlap olduk. Hemmini qilgan özümüz optan boptu. Yılan geldi! Hemmini qilgan siz. Bu pulun hemmisiga qo'yilib, isli yasaqlari yetib yetib ichib tugatdik. Endi idarıga nemeni topshiramiz? Şaptığına ekeplerse bağda oturup yiygendek yeysiz. Hem de kurup ketini az kılıp amal tepin. Aka, qara. Başlayık. Pul tapadığın bir yaxşı amal var. Kuşlamsız. Qanday faqa? Kökçülükten sonra bakay. Hazır yezlada kim en bay? Kesbi aile. Kesbi aile bilen bizden ne münasebetimiz var? Yezdeki birisi bizni uyga teklif qilishmamdı. Toğra. Bay men bir dikkan bilen körüştüm. Onu Yantağlık kentideki Dopitikiş kesbi ailesiyle iletitken. Ular bizni bir meyda oyun koyup etsin depti. Yantaqlıq kenti. Bu yer qayerdikan? Bu yerden 100 kilometrden çıkırak gidendiki. Dadamның etip berişçe, üyegi beriş için bir tağ, bir cılıgıdın ösek andın var dikemiz. Şununla dikkat kılışınlar gerek ki, üyedeki ayallarının hemmisi yüzüge çümbel tatıp aldı iken. Tolumu sırlık gel. Şundan qaraganda ular bekli çıraylı qo'shmamdi. He? Tezroq qo'yaylik basaqanda. He? Yuringlar. Undaq bo'lishini atayin. Ular chiroyliq bo'lmag'achqa yuziga chumbal tortib olgan gap. Shundoq. Jahonni faqat sizlar chiroyli. Boldu kılınlar, talaşmanglar. U yerdagi ayollarning sat chiroyli bo'lishi bilan sizlarning nima koringlar? Meningcha pul topqili bo'ladigan ish bo'lsa, qancha kishira, qancha chat bo'lsa shuncha yaxshi. Undaq yerlarda pul xashlab yurmaymiz. Birar ming qo'y tepib olsak, idoraga topshirganini topshirib, qolganini o'zimiz xashlamandik. Balkim u yerga berib, nurg'un pul tepib kelamdik texi. Boshliq, bir qarorga keling. Bo'ladi, shahardan yiroq tog'liq kentlargacha berib o'yin qo'yish bizning vazifamiz. Biz Yantaqlıq kentdagi kasbiy oiladegilarning taklifiga binoan u yerga berib o'yin qo'yib Nimaga vaqirasizlar? Hammalar to'xtanglar. Nima varantura qilibsizlar? Kentimizga o'yin qo'ydiganlar kagidek buva. Mama. Buva demay. Tog'ada. Baya nima deding, ha? Tog'a, kentimizga shotxo'ram do'lan o'yin qo'yish atiribdi kagidek. Yo'q, gapni qilma. Hozir nadimi o'yin qo'ydigan do'lonliqlar bo'lsin. Bu degan 30 yilning oldidagi ish. Ha, sen haqiqa bu gapni qilib nima qilaman? Bo'ldilar. Berib o'yinni o'ynash. Bak. Prosta o'timiz. Shu emas. Hey, qaranglar, u yana Oyshaning yoniga ketdi. Oyshan bu yil orang jigirdi. Ajrashib ketgan xotin uni qandaqmi munosib Haqning gapini qilishmay, o'yin qo'yish imkonini qachon keldigini so'rab qo'yaylik. Kent boshlig'i, Oyshan tekstigan o'yin qo'yish atirti qachon keldi ekan? Avval kimdan onu tortib olib, andin bo'lsa olib so'ranglar. O'yin qo'yish atirti raktikaga o'xshamam do'st boraylik. Yo'q, qaraylik. To'xtanglar. To'xtanglar o'tma. Hey! Bu tez yugurib nag bor etsin. To'xtashda o'tma. Kent boshlig'i, Oyshan taklif qilgan o'yin qo'yish atirtiga kelibdi. Ular o'yinni hozirgi boshlig'idek. Shunda biz ilgiramay qolamizmikin deb oldirib ketyapmiz. To'xtanglar da o'tma. To'xtanglar.
Bu mingshinglarda yantaq katta tog'lari titrab ketdi. Yer yuzi yerilib ketdi yana. Bekri. Bekri. Ertadan kechgacha ot uloqlar bilan birga bo'lib, xuddi hayvonning o'ziga o'xshab qolsa. Tag'a, boshlang'ich maktabni bittaginiki 5-6 yil bo'ldi. Mening ishlarimga ozroqmi ko'ngil bo'lmadingiz. Shunga men o'yin qo'sh atirda yordamlashamga degandim. O'yin qo'sh atirdi bilan ko'ring bo'lmasin. Hamsi men Yavatqanim, kichvatqanim, nereden keldi? Bir necha kun ishlarimga yordamlash. U yer bu yerda yurib, yuzimni to'kadigan ishni qilma. Tag'a, meni o'zingizga kotib qilib olgan bo'lsangiz yaxshi bo'lardi. Undaq bo'lsa bir necha kun ifodangga qarayman. Bo'ladi, men cho'qim yaxshi ishlayman. Keldingizmi? Mayli. Bu nas bosgan o'yin qo'yish atirdikilarning kasofatidan kentimizdagi kishilarning tamkinlik, salobatligi yo'qolib ketdi. Bo'libmi ayollar? Ularning hammasi oshiqlardek bo'lib qoldi. Burroq shundoq bo'lishini bilgan bo'lsam, hali xotinning gapiga qo'shilmaydim. Ber, qarab boqay. Bu xotin hozir nima ishlarni qilyapti ekan? Chu! Qo'zichoq qo'rqmag'in. O, shetgan undaq chiroyli, ha, ikala? Bekir faqay, ha? Vah. Hey! Opang qani? Kent boshlig'i tog'a, hammanglar meni haydaydi ekansizlar. Mening ismim Ablajon. Nima undaq to'la gap qilgandi bu? Hamsa, momon qani? Momam bozorga noyoq turg'ili ketdi. Opang heliq ayollar bilan nega ketdi? Opam u ayollar bilan hilla sirqqa chiqib ketdi. Opang chiroyli yasinib chiqib ketdimi? Shundaq opam chiroyli yosinib, qoshlariga osma qo'yib, heliqi shahardan kelgan o'yin qo'yish atirdini kutib olg'ili chiqib ketdi. Bildim. Kent boshlig'i keldi. Bu yoqqa kelma. Kent boshlig'i o'yin qo'yish atirdigilarning keladiganligidan xabaringiz borku. Men ularni yo'lni topolmay qolamdikan deb ansirab oldiga chiqishim. O'yin qo'yish atirdi. Ular kelmay turib kentimiz xuddi qaynayotgan bir qozon sho'rpiga o'xshab qoldi. Unutib qolmang. Siz degan erdan ajrashgan bir ayol. Biroq ularning oldiga chiqishimga o'zingiz qo'shilgan-ku. Mening siz yanlardan bilan qaytib ketdim. Sizning bu kiyinishingiz, harakatlaringiz salohiyatingizga faqat mos kelmabdi. Men sizga yaxshi bo'lsin deb shunday ta'timan aytdim. O'yinimizni ko'rish uchun necha 10 kilometr jiroqlikdagi yezgan odamlari bu yerga yig'ilishdi. Buning bilan bu chat ham uzun yil bekinmichilik holatda turgan Yantog'liq kentda odam dengizga aylandi. Ko'pchilik, tinch. Tinchlar olma. Ko'pchilik, tinch. Tinchlar. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? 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 Bu chechingiz rostchashmi, yolg'onchashmi? Bu degan yolg'onchash. Bu ulg'onchash. Jiddiylashma. Tushundim, xotirjam bo'ling. Bizni taklif qilgan yiliq ayol kelmadi-ku. O'yinimizni o kelgandan keyin boshlamdik qandaq. Albatta saqlaymiz-da. Bo'lmasa bizga pulni kim berdi? Boy men so'rdim. U cho'qim keladi ekan. Biroq men uni tonimayman-da. Mana shuni qaramam degan.
Kechirang kiyimimizni yangishla olaylik. Sen, taş mikrofonum aldı. Sen mikrofon onun belki. Adrat boshlig'i, mana. Köpçülük oturunla. Köpçülük oturunla. Oturunla. Oturunla hey. Kendikiler oturunla. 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 Siniz. Apa, qarang. Dal o'zi. Asli u mushkentlikanda. Nima deb taklif qildi debdimi? Qarag'anda u mushkentdagi alohida shaxs o'xshaydi. O kent boshlig'ining ayoli o'xshamamdi. Tag'a. Ha? Nimish? Meni oldinglarga opam avatdi. Opam sizlarni qanday ishi bo'lsa meni izlasin deydi. Hali kichik akashning naqsini pekmi anlig'im batdi. O akash girim qilyotdi. Opam gap qilishni biladi. Opam 25 yoshga kirgan tursa nemishga gap qilolmag'idek. Rasul shunday ekanda. Opam qani? Kent boshlig'i Abdulla tog'am opamni elib ketdi. Mundaqda. Sizlarning o'yininglarni opam o'rnida men ko'raman. O'yin tugagandan opam meni ag'ili keldi. Appa hukam, o'yinimizni apamning o'rnida obdariq ko'ygan. Apam kelganda uningga o'yinimizni bek yaxshi deb qo'ygan. Uqdingmi? Uqdim. Qara, o'yin boshlandi. Ehtimal o bizden pulni ko'zlaganligimizni bilib qolgan o'xshaydi. O qo'lidagi pulni tortib olishimizdan qo'rqib, birga mumkin bo'lgan gap. Bu unda qolsin ish emas. Askar, bu yerga bir dehqondan anglasam, 30 yil ilgari to'lan san'atchilari bu yerga kelib bir maydon o'yin qo'yib bergan ekan. Ana shundan e'tiboran bu yerga o'yin qo'ydiganlar kelib boqmabdi ekan. Kent boshlig'im kelmagan o'xshaydi. Mening nomerim keldiganga yana ozroq vaqt bor ekan. Men kentni oxlib kelayman. Ha? Ma'qul. Kim? U yerga kim? Qo'rqmang. Siz kim bo'lasiz? Nima ish qilib yerda yukinib yurisiz? Bu sizning yaqlig'ingizmi? Qo'rqmang. Mana, eling. Hey, qochmang. Qochmang deyman. Ha? Siz? Hey, to'xtang deyman. Qochmang. To'xtang deyman. O zot kimdi? Agar bugun kechki o'yinimiz bu yerdagi ommani hayajon solalsa, ular bir sahnaga chiqib biz bilan usulga tushsa, u chog'da bu nomrod kentga bekor kelgan bo'ladi. Qarang, ularning turqiga xuddi yog'ochdek kulishni biladi ekan, sahnaga chiqib usul o'ynaydigandek qilmaydi.
Ularni boş çağlamang, ularning ostidagi yoshli cho'nlari ayni vaqtdagi do'lar naqmalarini ko'rgan. Obdan düşünün. Ular adamdan başqarısı bo'ysunmaydigan bir top yavu atlar. Belki chiqimni qolmay, ular bizning kentni o'ngdimda qilib o'tishi mumkin. O chog'da men bu kontrolligimni yo'qotaman. Onun ustiga hali top tikish korxonasidagi nurg'un ayollarning eri yo'q. Kent boshlig'i. Anglasam, nahiyaga shahardan o'yin qo'yish atirib ketdidak. Ular muqam eta oladigan odam evatib, ularni bizning kentga kelib o'yin qo'yishga taklif qilsak qandaq? Bu o'yin qo'yish atirti bizning kentga xushalliq olib keladi. Ma'quldang? Ular o'yinni bekor qo'ymaydigan-ku. Siz menga bergan hali pulni ishlatmay saqlab qo'ygandim. Amsa, bo'pti, ha? Oy. Qandaqroq? Meni kechiring. Ishqisi yo'q. Ishqisi yo'q. O'z vaqtim nima bo'ldi? Qanday qilib bu ayolni gapga kirib, bu yavoylarni bu yerga taklif qilgandim? Ularning o'ynaganlarini sen atdigili bo'ladi. Ular ayinchadagi do'lon nag'imlarini qo'liga sumib qo'yib beramaydi. Men aqli bularni kamdan haydab chiqaraman. Başladı. Haqiqiy do'lon nag'malari butunlay tugishibdi. Çıkınlar. Sen oynanlar. Çıkınlar. Oynanlar. Oynanlar. Seni takıla. Sizler oynanlar.
Ataqıqım. Acaba Allah'ım. Xoşal xuram peyqirab yürüvatamdığandım. Ben özümü leylab durvatqanı his qılıvatım. Xuddi bir parça istek, bir damla şamaldek. Çaçma gül bergüsüdek. To'xtab turing. Hem odam usul o'ynavatsa siz nima deb ketasiz? Ismim Asqar. Mening ismim Aysha. Bu yerga bizni siz taklif qilgan-ku deyman. Shundoq. Bizga xo'shallik etganinglar uchun sizlarga rahmat. Na, sizni usulga tortsam bo'ladimi? Albatta. Albatta bo'ladi. Qani, marhamat. Bekri. Ma, ketimiz. Voy, tağa qo'zg'imda qag'irib ketdi. Voy, ma'mayaptim. Asqarning uni usulga tortadiganligini biletdim. Men buni albarim paras qilgan. Asqar bu sahrali xotinga nimachilik qilib ketadigan-da? Asqarmi hozir bir ushmi ko'ringan. Bu nima degansiz? Nima davat qilqim tushundingiz? Bu kasbiy oila bilan munosabatni yaxshilamasa, uni olgan pulni qanday qilamiz? Sizningcha, menmi ujmikonmi? Siz ko'ngil degan narsa yo'q. Hey, minalar. Avvalgi yepinchoqli odamni ko'rdingizmi? U Mishkentning boshliqi. Siz berib uni usulga tortib o'tirib tushiramiz. Sizlarning mushunda xiyolinglarning borlig'ini biletdim. Bo'ladi. Qarab turinglar. Hey, minalar. Buni qilsangiz bo'lmaydi. Sevimligim, siz qachondan beri meni boshqurgan bo'lib qoldingiz? Siz eng yaxshi naqshingiz aytdim. Bu o'zimning ishi. Ha, ber, usulun oyna. Qo'la, tez bor. Hey. Hurmatli kent boshlari. O'tdak uliq kelyotidi. Qalg'idek o'tin bo'lmasa, o't o'chib qolmasa yana, ha? Siz burun ahmoq yigitgansiz. Faqat ojiz kishilar bir umr hasrat chekib o'tadi. Faqat haqiqiy erkak bunda xo'shallik kunda o'zini namoyon qilishdan voz kechmaydi. Voy! Bu yerdagi tomoshabinlar bek yaxshi ekan. Shunda. Qanday? Yomon ekanman. Unaqa bir ishga g'izgat qiliblar, usulga tushirib Yulinglar, qo'linglarni yuvinglar. Bek yaxshi bo'ldi. Men teatrxonadagi bundaq qizning kayfiyatini faqat ko'rib boqmagan. Qo'limga dapni olganda azalda bunda hayajonlanib boqmagan. Bugun qo'l barmoqlarim o'zimga bo'ysunmaylik. Biz bu yerda yana bir necha maydon o'yinni ortib qo'yaylik. Bu kentga ammo bek yaxshi ekan. Sen bir bering. Gulnur to'g'ri deydi. Biz faqat to'yinlar sanitimizga mol oziq to'playamaymiz. Bir necha kun ortiq turaylik. Shu vaqt tomog'inlarga mana men kepir. Eng yaxshisi bizga beradigan pul chapsara qo'limizga tagisi bo'ladi. Qizlarga o'xshab qolsa. Askar. Askar, qara. Bizni taklif qilgan yiliq ayol kelibdi. Oldiga berib, yiliq kundagi hisobotni qilib tay. Hozirlik qilamdik. Oldimizga o'tib kelibdi-ku. Berib qo'limizni tanlab boqaylik. U bizga qancha pul beradi? Uqmadim. Hasan,
Bu yoqqa kela. Oh, Asqar akani ko'rdingmi? Dana, onun bıçağı qara. Maqal. Maqdam. Bu yoqqa keling. Nemish? Aytib. Yaqinroq. Men avvaldan sizga yeydigan nurg'un narsalarni tayyorlab qo'yibdi. Mangim ozroq ip qo'ying. Baykan on şu an. Bu yoqqa kel. Men chiqib baqay. Ay, bunda oqsoqolliqqa manga. Bachini ayol kel. Men sizlarga yana bir qatam rahmat aytaman. Bo'ldi. Tuz qilmang. Sizga ko'p rahmat. Meni chiqo'yam. Asqar, bu sizlarning 2 kunlik o'yin qo'yish haqqinglar. Qani, qabul qiling. Bu Eling. Hey. Bizga qancha pul beramiz? 100 qo'y. men bo'ldi. Bara. Bu pul az bo'lib qolgan o'xshamamdi. Aysham, bu Qoida bo'yicha o'yin qo'ysak, bir kechiga 500 qo'y olamiz. To'g'ri, 500 qo'y. Kent boshlig'i, meni undaq yomon ko'rmang. Men ajrashib qaytib keldim. Mening qo'limdan hamma ish keladi. Meni ep qiling bo'lamdi. Ha? Yan tağlıq kendini taşlap, tağ sırtıdaki jirak nayiga berip ağanın paydası. Köңlümüz ağrısı mı? Yapa taşsak mı? Yanıla bu şeyde turga yaxşı. Meyli süt qandaqlı bolmasan, bizden bu yadımı aç kalmayız go. Yan tağlıq kentdeki meli baş boladı dikemen, sizler herkes mi aç kalmayısızlar. Kentning janubidagi hiliq cho'ng uyda turyotsizligi deyman. Chiqqanlar chiqqan bo'lgan ekan, u siz bilan birga tursin. Bu yoqqa chiqib tomoq yeng. Siz tomoq yemagili 3 kun bo'ldi. Kun bo'yi quruqni qajrab yursangiz bo'lmas. Talaga chiqib ancha-muncha kun ko'ring. Turmushimizmi kenchi yaxshi bo'lib ketadi. Oysham. Voy. Nima degan chiroyli do'ppolar bu? Hamma. Men bu do'ppolarni o'zim nahiyalab, o'zim tikkandim. Nahiyada yerimni tikib olgan. Bu 3 kun ichida hammani bitirib etdim. Men bu do'ppolarni sotaymikin deyman. Birini 5 qo'ydan sotaman. Hamma, biz bundan keyingi kunlarimizni do'ppi tikib setib, birga o'tkazaylik. Hamma, men nahiyadan kiyim tikish mashinasi, yana ozroq shib ag'ach keldim. Bu uyimizmi shunday cho'ng bo'lgandikin, do'ppi tikish korxonasi ochaylikmikin deb o'ylayapman. Tikkan do'ppolarni sota olamizmi? Men nahiyadagi chig'imda hukumatning mundaq bir hujjatining borligini anglagan. Bizdek bundaq ish qilg'uvchilarni yakka tijorat qilg'uchi deydi ekan. Biz hukumatga berib rasmiyat bejirsakla qonunli tijoratchi bo'lamiz. Noyda nurg'un odamlar yakka tijoratchi bo'lib, nurg'un pul tepib beyib ketdi. Hozir ularning turmushi shundoq yaxshi bo'lib ketibdi. Shundoq. Buningga hukumat yo'l qo'ydi. Mana shu. Biroq, Aysham, siz haydab o'tgan ayol degan yomon atoqqa qoldingiz. Uyda o'ltirib do'p tiksangiz bo'ladi. Biroq, sirtqa chiqib sotsangiz meningcha bo'lmasmikin? Kent boshlig'i, bizga yordam qilgan bo'lsangiz. Top satımen toppa. Top satımen. Top belirla. Bu do'plarni ko'rib baqa. Akil, ko'rib baqa. Bu top chiroyliqkan go. Tikilishimi shundoq sippa. Nima degan chiroyliq toppa? Bu necha pulkan, ha? Necha pul?
Bundoq sifatli to'plar hozir oz tepildi. Buning hammini olay. Hey, menga setib ber, bo'lamdi. Hammini olay. Akiling. Hey, siz Aka, bu to'plarni men olay. Har biriga 15 qo'ydim beray. Qandaq? Bulanda. Voy, degan bu xotinning qo'li kulgan emasmi? Yaxshi ekan. Ana o'tay. Akalam. Voy, yantaqliq kentiga ip qoqilib bo'lmamdi nima? O o'yin qo'yish atirtini taklif qilaman deb ching turilib bir kechadala kentimizni ostin ustin qilib o'tdi. Bu xotin menga jang e'lon qilyapti nima? O bir haqiqiy ayol bo'lishni xohlamaydigan o'xshaydi. Tag'a. Nima bo'ldi? Yaramas. Tag'a, tek tamoq yemiga o'xshaysiz, bundan azroq yeng, ha? Yo'qol. Yaqin. Odam bormi? Bu soltaklar o'yinni ko'rib bo'liblar. Uyga tikib-tutdi. Abdulla aka. Abdulla aka, sizni ismiga yerim qolmadi. Asli bu yerkansiz-da. Menga ko'ngil biladigan odamlarning hammasi mening doim bu yerga kelib, sut tuymunining ovozini anglaydiganligimni biladi. Abdulla aka, men sizni oldingizga bir ishni o'tinigili keldim. Ayting. Abdulla aka, menga hozir pul lozim bo'lib qoldi. Nurg'un pul lozim bo'lib qoldi. Men sizdan yeriqi do'ppilarni setib oldimikin deb so'rab keldim. 1 yil bo'ldi. Korxonadagi nurg'un do'ppilar besilib qoldi. Buningdan sizningmi xabaringiz borku? Pul kerak bo'lib qoldi. Ayol kishi turib, pulni nima qilasiz? O'zingiz shaxsiy ishiltamsiz-ya. Men shahardan kelgan o'yin qo'yish atirtining ishini beray degan. O'zdan beraman degan-tingiz qo'y. Aka, mundaq ishdi. Ular o'yinni yomon emas qo'ydi. Ularning o'yinini cho'ng kichik, qiyir yosh hammasi ko'rdi. Ham shunda xushal bo'lishdi. Bu yerdagi cho'nglarning hammasi bundaq o'yinni ko'rmagili o'zim bo'pti-kan deyishib ketdi. Hatto sizmi xushalligingizdan o'ttirib tushib o'ynab ketdingiz-ku? Ular qancha pul oldi ekan? 500 qo'y. 500 qo'y? Ular nima degan yovuz? Ular bir oqshom futbolni lig'ishib qo'yiblar, 500 qo'y pul oladi ekan. Hey. Ayşemxon, endi balo qiladigan bo'ldingiz. Agar bu qitim ularning haqqini berolmaydigan bo'lsangiz, ishingiz chatoq. Ayni chog'dagi do'lonliqlarga o'zini oldigan odamlarning putqulni yerga tekkizmay opirib daryoga tashlab o'tdi. Hozir o'yin qo'yish atatlari bo'lsa, balki sudga arz qilish mumkin. Rasmi? Moshundoq cho'ng ishdimi sizni oldimdan? Aka, o'tinib qolay. Bozorga berib kelgan bo'lsangiz, siz bozorga borsangizlar hamma shal bo'ladi. Ha? Meni qo'yib o'tang. Meni qo'yib o'tang. Adam bormi? Meni qo'yib o'tang. Kim? Dan. Nima ish qilyapsan? Qushqash tutdimi? Yo'q. Siz menga buyruq tushirgidek bo'ldingizmi? Ha? Siz o'zingizni do'p tikish korxonasining boshlig'i deb o'ylab qolibsiz-da. Yo'q, men undoq o'ylamadim. Esingizda bo'lsin. O'z vaqtida sayyor ishkinglar bilan gapni aniq deyish bo'lgan. Do'p setish bo'lsa o'zimning ishi. Siz hamon buyruq tushirish huquqingiz yo'q.
Beşilip kalgan dopularını bolsa kaçan setiş, kimgi setiş, neye apırıp setiş? Bulanın hemisi Özem'nin işi. Siz aralashmışsınız bu da. Tutunuz mu? Acaba erkinlik bilen hoşallık. Bana men gün isip olmamdı. Xuda meni cezalashqa başlaganmıdı. Kim? Gepinglar tugigicha tushkurgim kelib, o'zimni bekdas tutib oldim. Asqar, bu yerda nima qilib yurisiz? Akşamdan beri tugmanchi yigitning o'rnida ishlab turdim. U qiz do'sti bilan ko'rishmoqchi ekan, biroq ruxsat ololmabdi. Shunga men uning o'rnida ishlab turdim. U xoshalligidan o'qdak chib chiqib ketdi. Baya taş atqansizmi? Albatta. Sizga qanday rahmat etsam bo'la? O'zingiz yolg'izmi? Yo'q. Yana bir kichik bola bilan chiroyli bir qizmi bor. Kichik bola bilan bir qiz? Boyatin tash etishgan Hasan bilan siz emasmi? Oy. O'qib ketdingizmi? O'ltirib oling. Ma'qul. Nima o'ylayapsiz? Agar qo'ygan o'yininglarning haqqini beramasam, sizlar ustimdan sotqa arz sunamsizlar? Shunday qilishimiz mumkin. Undaqda yuzim to'kilib ketmamdi. Agar siz sotqa tortilib qolsangiz, men oqlayman. Menda rostli sizlarga bagidek uncha ko'p pul yo'q. 400 koy bering bo'lamdi? Yo'q. 300 koy? Yo'q. Menda faqat sizlarga bergan 100 koydan boshqa bir tiyinmi yo'q. Amsa, ularni men taklif qilmagan deb tenib olsangizlar bo'lmadimi? Tenib olsam bo'lamdi. Bo'ladi. Bunday ishni biz burunman qilgan. Biroq sizlarning o'zingizlarga tushli qiyinchiliginglar bor. Ko'rsatgan o'yininglar yaxshi bo'lgandikin, shuningga loyiq qilsanglar bo'ladi. To'g'ri dedingiz. Amsa, bizga 500 koyni bering. Men sizga dedim-ku, menda uncha ko'p pul yo'q, rost. Siz yakka tijoratchi emasmi? Anglasam korxonangiz bor ekan. Bir kunda qancha do'p tikisizlar? 30 ni tikimiz. Biz qo'limizda tikimiz. Bir do'p qancha pul? 5 koydan 10 koygacha. Ha? Anda bo'lsa sizlar 2 oydala millioner bo'lib ketmamsizlar. Amaliyotda bizning pulimiz yo'q. Chunki biz bozorga berib do'p sotamaymiz. Boya bo'lingan gaplarni sizmi angladingiz-ku? Hech tushunmadim. Sizlar bozorga berib do'p sotsanglar nima qilib bo'lmaydi ekan? Chunki biz erimizdan ajrashib ketgan baxtsiz ayollar. Unda hosning bo'pti. Sizning qo'lingizdan ish keladi ekan. Meningcha do'plarni o'zingiz bozorga olib keting. Qo'lingiz necha ayol ishlaydi? 12. Ularning hammasi yaqin atrofdagi yiziq qishloqlardan kelgan ayollar. Ularning bir qismi menga o'xshash erdan ajrashib ketganlar yoki er tugab ketgan ayollar. Yana bir qismi yotliq bo'lishga unamay uydan qaytib chiqqan qizlar. Yana bir qismi hunar o'rganimiz deb kelganlar. Aysham, siz bir to'p baxtsiz ayollarni boshliq ekansiz. Aniqki, mushundaq bekinma holatda turgan tog'liq kanatda soxtipaz bir kanat boshliq bo'ladi ekan. Besim bu uchirishlar muqarrar. Aysham, sizdan so'rab boqay. Siz nima uchun eringizdan ajrashib ketgan? Dadam nurg'un qarziga bo'g'ilib qolib, meni shahardagi birsiga yotliq qilgan. Men u erning qo'lida 3 yil turdim. Dastlabda men ayollarda bo'lishga tegishli noziklik ham muloyimlik bilan uningga e'tiqod qildim. Voyjon!
Nasıl kapsız? Birden yetip aram elan. Nasıl kapsız deyman? Birden yetip elan. Yetin. Kılıdı, iş tapanmay. Dop tikip oltadınız mı? Ha? Bularını tikip ne mi kılırsınız? Ha? Siz... Mening sizlarga shunday qavsim keladi. Men bir sho'rpeshani ayol. Bir qitim palsa g'ussam, palchim shundoq degan. Undaq dema. Siz tehi amdila 25 yaşga kiribsiz. Biz bilan tan demak ekansiz. Turmushingiz tehi yengili boshlanibdi. Keyingi kunlarda sizga yordamim tegib qoladi degan umiddaman. Juring, korxonangizni ko'rib boqay. Bu yoqqa men ham. Hamma, mehmon keldi. Voy, Yaxshimisiz? yaxshimisiz. Appa! Qani, uy kiring. Tunugin oqshom qo'yga o'ynanglar, shundoq yaxshi ekan. Qani, kiring. Rahmat. Fatimam. Rahmat. Qani. Qani keling. Guli, mehmonga choy qo'ying. Uyinglar bekkan ekan, ha? Shundoq. Ichida do'pit ekansizlar? Ha. Kirib boqaymi? Bo'ladi, qani marhamat. Bizning bu uy sal qorong'u. Birdan keyin ko'nib qolasiz. Qani, o'tiring. Bu uy o'nkirga o'xshaydi ekan. O nemish karvatdan asta kirib oldi. Axtar. Qo'rqmang. Bu yoqqa chiqing. U bizni yo'qlab kelgan mehmon. Qo'rqmang deyman. Qani, o'tiring. Qo'rqmang. U bizni yo'qlab keldi. Qo'rqmang deyman. Yo'q. Men qo'rqman. Siz qo'rqmang. U tunugun daryoga tushib ketgan. Shunga azroq qismisi o'rlab qolgan o'xshaydi. Yo'q. O mendan qo'rqayotgandek qiladi. Bu nima uchun? Biz degan xalq xo'shallik etib keldigan o'yin qo'yish atirdi. O'tuniga o'yin ko'mganmi? Ketim. Bu yerda butunlay menga o'xshash bechora ayollar bor. Ketim. Haqqa xo'shallik beg'ishlaydigan o'sha uyimizga ketim. Bu yer butunlay. Mushu bechora ayollarning ko'z yoshi bilan to'lgan. Berib naqshi etib usulimizni o'ynang. Ishkayimizda qani yo'l bo'lsin. Aysham, sizga nima bo'ldi? Sizga yordamim kerak emasmi? Yo'q. Siz degan shahardan kelgan o'yin qo'yish atirtining boshlig'i. Siz bu sahrodagi ayollarning ko'zidan nemishqa buncha yosh to'kildiganligining sababini bilmaysiz. Bu qizchaning ilgari baxtli kunlar bo'lgan. Hozir butunlay barbod bo'ldi. Endi 18 yoshga kirgan qiz 2 qatim yotliq bo'lib bo'ldi. Bir qatim uning dadasi maslikda. Uni birsiga yotliq qilgan ekan, u uzun o'tmay bu qizni xetini berib ketdi. O tehi bola bu. Qo'rqmang. Sizlar hammani joyda. Xo'shal-xo'ram baxt naqshlarini aytib yurgan chig'inglarda bizga o'xshash hozirgacha ko'zdan yosh qurmagan ayollarni xiyolinglarga keltirib baqdinglarmi? Bu miskin ayollarni ko'rib ko'nglim intayin yerim bo'ldi. Ilgirki xo'shalliqlarim butunlay ko'pikka aylandi. Qiziq ish. Men tehi o'zimni xalq xo'shalliq beg'ishlag'uchi deb hisoblabdiman. Ayşe,
Tikkan doppularingizni mehmon ko'rsatmamsiz. Qani marhamat. Tag'a, yuring. Qani, bu yoqqa. Nima degan chiroyli manzara. Mana bu chiroyli doppulani ko'zidan yosh qurimagan bechora ayollar tikkan. Tutmangmi? Uni tutmangmi? U men tikkan do'ppi. Men bu do'ppi egisini yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'raman. Aysham, bu do'ppini menga bersangiz qanday? Yo'q. Ketaman. Ketamsiz? Ha, xo'shamsiz. Xo'sh. Kasbiy oila turib, bir atimami pul yo'q ekan. Nima degan ichinishliq ish bu? Öydeki sava sırtqı to'g'ri kelmabdi degan shu-da. Onun ustiga bundaq bekinma joyning borlig'ini men faqatla o'ylamabdi ekanman. Qaraganda bizning bu yerdagi vazifamiz tugab qolgan o'xshaydi. Biz endi asta ketadiganning tayyorligini qilsak bo'lg'idi. Siz doim boshqalarning xayoliga kelmaydigan ishlarni o'ylaydi ekansiz. Men bu yerni yoqtirib qoldim. Bu yer nihoyat xilvat joy ekan. Shundaq, men bu yerni yoqtirib qoldim. Yana kelib bu bir alohida joy ekan. Shundaq bekinma holatda turgan kentda islohot etib berish osonga to'xtamag'idek. Shu emas, uning ustiga bu islohotning shamilimi kelmabdi. Ha, to'g'ri dedingiz, so'yimligim, ha? Ishingizni qiling. Men deganlaringizga qo'shilaman demoqchiman. Birodarlar, biz san'atlik turmushimizni tashlab, real turmushga qaytaylik. Biz mushundaq tuvan qatlamda bir mezgil yassak bo'g'dik. Bizning yeshimiz oralli 20 dan oshdi. Biz faqat qahva, Coca-Cola'ning ta'min tetigan. Bundaq japaliq turmushning ta'min tetmagan. Men heliqqa kasbiy oilaning turmush ahvolini o'z ko'zim bilan ko'rib keldim. Men bu ahvollarni sizlarga so'zlab beray. Mening yana bir o'yim bor. Ko'pchilikning meni qo'llashini umid qilaman. Men ilgari xonim qizlarning bu o'tqashda qizil do'ppilarni kiyishini, erlarning mana bu yeshil havorang do'ppilarni kiyib, bu dunyoda texmi go'zal bo'lishini umid qilgan. Ammo hozir bu do'ppilarning tomga esiqliq turganiga o'zim bo'ldi. Buni hech kim bilmaydi. Bu do'ppilarni hech kim olmaydi. Xuddi bizga o'xshashlar. Taqa, o'yin qo'sh atritidikilar kelyapti nima? Qo'ng'iroq ovoz anglayapti. Qarab boqaylik. Hey. Yaxshimsiz kent boshlig'i. Yaxshimsiz kent boshlig'i. Nima? Ketmoqchi bo'lyapsizlar, ha? Hurmatli kent boshlig'i, biz bu yerni yoqtirib qoldik. Biz yana bir necha kun turib o'zimizga do'st deb olaylikmi deyapmiz. Qarshi turmaydigansiz? Yo'q-ey. Biroq bu yerda sizlarga do'st bo'lg'dak odam chiqmasmikin? Xotirjam bo'ling. Hatto sizmi bizga do'st bo'la olasizsiz. Xo'sh, kent boshlig'i, vaqtimiz chiqsa uyingizga sizni yo'qlab boramiz. Hey. Ko'krakning bor. Musha. Qo'sh. Bekle. Appa, şerlik artistlar geldi. Yaxshimsiz. Qani, marhamat. Yaxshimsizlar. Ayşem, ulanı ben başlap geldim. Ayşem, siz bilen sözleşilgan iş batdı. Asli umu, mishe do'pitki ekanda.
Bu öyle qarangı. Talağa çıkıp paranlaşaylı. Ha, bo'ladi. Juringlar. Juringlar. Chiqayli. Bu odam chiqib ketmay qarab turdi. Herkes korkmang. Biz ülüşkün körüşken. İnsanız keldi mi? Ben sizin yaralanğanlığınızı bilemen. Asli putunuz yarılıb degende. Mana, ben sizge doğru ağaç geldim. Aval bu doğrunu içi bitin. Bu yargı çaplaydigan doğru. Yo'q. Ben tengap qo'yay. Qo'rqmang. Men sizga ziyonkashlik qilmayman. Sizning aqlingizga o'xshash. Bu yoqqa keling. Singlim, qo'rqmang. Biz televizion yig'in ochganda askar bu yerda bir qizning qizib yotganligini aytgandi. Men cho'qim siz deb o'ylagandim. Rastli siz ekansiz. Ayşem, bundaq ishdi. Biz sizga yordam qilishni loyiq tepib, hatto eshak harvularini haydab keldik. Sal turib ishlatgan do'plan harvaq besib, bozorga olib setib beramiz. Siz kechda pul sanashni kutib tursangiz bo'ladi. Top setish kent boshlig'ining ishi. Onunğa dep yiqinglar. O qo'shilamdi ekan. Nädim undaq ish bo'lsin? Do'planning egisi siz tursangiz, meni setishmason qilib qo'ysangiz bo'lmadimi? Shunda qilsak bo'ladimi? Nima ish qilib bo'lmagidak? Siz degan korxona mas'ul tursangiz, uning ustiga biz bor. Qandaq dedim? Korxona boshlig'ining o'shunda huquqi bo'ladi. To'g'ri, biz qaroringizni himoya qilamiz. Biror chataq chiqsa. To'g'ri, biz qo'llaymiz. Asqar, anisa sizlarning deganinglardek bo'lsin. Yaxshi bo'ldi. Asqar, siz men qarabmı qo'ymayapsiz. Mening bu go'zal rang ruxsarimni ko'zingiz ko'rmayapti. Qaysi bir erkakning men bilan yaqinlashgisi kelmaydi. Hatto chet eldan bu yerga o'qishga kelganlarning meni yaxshi ko'rib qolganlari bor. Biroq men o'z muhabbatimizni asliga keltirish uchun elkizib yurgan ayollarning o'zini bo'ldim. Men oyoq bosmagan qumliq cho'l jaziralar qolmadi. Mana bu chet yiroq namrat kampda turayotganimga bir oydan oshdi. Qarang, mening pochaq bileklarimga oftobda ko'yib, xuddi negirlarning terisiga o'xshab qoldi. Buni olsam, bu yerdagilar mening nomerimni yaxshi ko'rmaydi ekan. Men hozir shundoq yolg'izlik his qilyapman. Siz menga ozroqmi ko'rinmayapsiz? Minavar. Men sizni shundoq hurmat qilaman. Sizning biz bilan birga kelganligingizdan to'liq minnatdorman. Ikkimizning munosabatida o'zgarish yo'q-ku. Yaxshi-ku. Siz ikkimizni o'tirishga munosabatdan baklar rozi. Shundaqmi? Lekin heliqi do'ppichi ayol bilan bo'lgan munosabatingizni yana bir baldoq ko'tarmoqchi. Men sizga shuni deb qo'yay. Men kentlik ayollardan so'radim. Heliqi kent boshlig'i do'ppichi Oyshan degan ayolni bakli yaxshi ko'rdi ekan. Astar bizden bilib olsun sonunda ichilib qoladi. Hey, Minavar ko'rinmaydi qo'y. U atganda nash qilayotgan chog'da yo'qdi. Hey. Tinchlikmi? Qalb suyunlaringiz bor ekan, ha? Siz ular bilan birga bormadingizmi? Sizningcha men sizga yordam berish uchun o'rlashtirgan faoliyatga qatnashamanmi?
Siz hozir bak xo'shal bo'lib ketyapsiz. Bo'pmi Asqar bilan tugmanda birga bo'lgan kundan boshlab xo'shalligingiz ishchingiz patmayotdi. Siz yolg'ondan xijil bo'lyapman. Men hammani o'z ko'zim bilan ko'rdim. Sahrolik tul xotin turib, qalb suyunlaringiz bor ekan, ha? Nimaga kulasiz? Sizning chiroyingiz, badan shaklingiz mo'mininkidan chiroyli ekan, ko'ksingiz mo'mininkidan yo'q ekan. Shunga har qanday erlarni o'zingizga qarta olmaydi ekansiz. Uning ustiga siz to'y qilgan xotin qanday qilsa erlarga yaxshi ko'ringil bo'ladiganligini bilasiz. Qanday qilsa erlarning ko'nglini erishishni bilasiz. Albatta. Siz mendan ko'p tajribalik. Bo'ldi jo'ylama. Siz bek rahimsiz kelsiz. Har qancha rahimsiz bo'lsam-mu, sizchilik rahimsiz emasman. Men yurtmayman. Erlar kelib endi sizning o'zingizni topsin. Men sizni rozi qilaman. Voyjon! Ko'zimda yo'qol. Sen o'zingga o'xshash bir ayolni haqoratligidek bo'ldingmi? Bu yerdan yo'qol. Qani, qo'lini ichinglar. Axtarlar ishkinglar, pul ilishlar. Mas'ul bo'linglar. Axtar, men bu qo'lni tanamayman. Qo'lni tanamayman. Kelinglar. Kelinglar. Bu da shunday yarashga e'lon. O'tar tikka. Besray ekan, ha? Ben o'tar tikka. Bu. Bu da chiroyli ayollar o'z qo'li bilan tikkan. Biz shunda qo'lda tikilgan do'ppa ham oilada ishlatilgan nafis buyumlarni izlab yuratdik. Biz bu narsani izlab nurg'un joylarga berib keldik. Oxiri ko'nglimiz Masaladan so'rab boqay. O ayollarning gulda günleri bakken. Ular yana oilada ishlatilgan kashti buyumlarini tikanda. Masalan, dariz pardasi, dasturxon, yo'tqan deganlarga o'xshash narsalarni demoqchiman. sizlar ism kartoshkangizni bering. Abdunum rayonluq tashqi savdo idorasidan kelsanlar. Siz va'natdan bo'lasiz. Shundoq. Bu do'plardan xiljiq olamsizlar. Shundoq. Xinjiangning bu kashti buyumlarini chet elliklar va qarindosh o'lgidagi odamlar bak yaxshi ko'rdi. Sizlarning do'p chiqarxonanglar bu kashtilarni bizga tikib beralami? Ideal mushundoq kashti kerakdi. Axtar, bu yoqqa kelinglar. Axtar, bu yoqqa. Bu yoqqa. Tezroq bo'l. Bu kashtilarni o'z qo'lingiz bilan tikasiz. Qudayman, ha? Ko'rsat. Bek chiroyli. Gel. Bunda qilaylik. Biz sizlar bilan uzun yillik to'xtam tuzsak, qanaqa deysizlar? Uzun yillik to'xtam? Vah, ajab yaxshi bo'ldi. Hamda biz berib ketadigan bo'ldik. Ben mağduriyetkin yığıp, yişik kaçmayın. ilk to'lig'im usul o'ynaydigan qizni ko'rgansizlar, o chochlarini xuddi metis qo'yning yungidek qilyapti. Yana texi xuddi qon ichib olgandek og'zini qiyib qizil qilyapti. Ko'zini bo'yi o'lib ishimni ko'rmay. Bu piyda. Bu yoqqa kela. Bu yoqqa seni. Bu yoqqa kela. Hey, bu yoqqa kela. Birodar, sening isming nima? Mening ismim Bakri. Bakri. Hey. Sen bana kent başlığını tepiş veremsen. Men kino kögülü bağmakçı ettim. Vah! Sizlerinin bir yerde kino koyayım da. Elbette, şenmisin sizni birge ip baray. Ma'qul, men sen bilen kino kögülü baray. Bırak sen bana kent başlığını tepiş versen cumu. Bo'ldi da. Ma'qul, şuna qilaylik. Siz nima chiroyli, siz kinodagi ilk chiroyli qizlarga bek o'xshaydi ekansiz. O'shanda.
Hey, kinoni nimdaq başlamaydı ha? Aldırmay turun, hazır başlaydı ha? Bek içim pişip ketdi. Kinoni qachon boshlaydi so'rab beqing. Tezroq qo'ymansa! Kino yo'lni qo'ymansa! Nimaga aldaysan? Apparat buzilib qoldi, yasab qo'ymandim. Apparat buzilib qoldi emasmi, ha? Bo'ldilar, bek içim pishib ketdi. Bu yerdan ketaylik. Bu yer Kino- qarang churinkan. Chiring ha. Kino tek kömüdü. Berib, kent boshlig'ini izlaylik, chiring. O ayada. Siz kelsiz-ku. Meni tanıdыңызmı? Mening bu yerligimni qanday bildingiz? Meni u boshlab keldi. Yaramas, yo'qol. Ma'qul, yo'qolay. Usulni yaxshi o'ynaydi ekansiz. Sizmi yaxshi o'ynaydi ekansiz. Meni biror ish bilan izlab kelganmidingiz? Mening siz haqiqiy erkak emas ekansiz. O'z vaqtida mana bu suv tugminni xalq ommasiga men qo'mondonlik qilib yasab chiqqan. Hey, u degan o'tib ketgan ishlar. Mening demoqchi bo'lganim, siz qo'l ostingizdagi bir tul xotinnimi boshqarolmayapsiz. Sizga bakli ichinyaptiman. Nima? Bu nima bo'pti? Sizning uni yaxshi ko'rganligingizni bilaman. Biroq u xotin besilib qolgan to'plarning hammasini o'yin qo'yish o'maktikilarga berib, bozorga olib sotqizib etdi. Kim shundoq deydi? Men da'vatman. Buni men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ishonmasangiz berib qarab beqing. Bu xotinniz! Ayşem. Bu yoqqa chiqing, sizga deydigan gapim bor. Yaxshimsiz. Mening Ayşemga deydigan gapim bor. Kent boshlig'ining Oyshamga deydigan gapi bor ekan, biz chiqib turaylik. Eylik, do'ppilaqini. Abdulla aka, gapimga quloq soling. Qulog'im sizda. Yana qanday sabablaringiz bor ekan, ayting. Manga azroq pul lozim bo'lib qolgan. O'yin qo'yganlarning pulini bermoqchi edim. Yana Axtar degan baxtsiz qizga yordam qilmoqchi edim. Baxtsiz qiz? Siz degan erdan ajrashgan tul xotin. Yana qaysi yuzingiz bilan haqning ishiga aralashsiz? Siz shu qarang. Eng yaxshisi o'zingizni obdaroq boshqarib oling. Anlasam, siz yana odam tiliga ilishib bo'lmaydigan ishlarni qilib yuribsiz. Borasizmi? Yo'q, gapni qilmang. Bu menga qilingan haqorat. Nima shu do'ppilarni boshqalarga berib o'tsiz? Ayting, siz ayting. Sizning meni boshqarish huquqingiz yo'q. Siz yaxshi ko'rdiganligimni hamma odam biladi. Necha vaqtdan beri men sizga oz yordam qildim, ha? Mush qilgan yordamim uchun bo'lsa-mu, bugun sizni obdaroq adablab qo'ymaydigan bo'lsa. Ayşem, ben bo'lsam kent boshlig'i. Siz bo'lsangiz erini ajrashgan bir to'l xotin. Lekin shundoq yaxshi. Necha yildan beri men sizni xotin qilishni o'ylab kelyapman. Men sizni kunda ko'rib tursam-mu, lekin qalbim shundoq azoblanayotdi. Mana shu azoblar meni boshqa bir odam qilib qo'ydi. Bo'libmi, o'yin qo'sh atirib kelgandan keyin mening azobim texmo ig'irlashdi Ayşem. Sizga shuni aytib qo'yay. O'yin qo'yish atirdigilik asqa degan narsaga men shundoq tushib ketdim.
Biz oyun qo'yish atritidikilar sizlarga nima yomonlik qildik? Bırak et onu askı. Top satkan pullarını bir yere koyup derhal kentimizde kitiş. Yandalı kenti ikinci kayıt boşma. Bu yerde kitiyoruz. Bu yerde kitiyoruz. Kelin la! Nima qilmoqchi? Urishmoqchi bak. Voy, ular urushyapti-ku. Hey! O'yin qo'yish atritidikilar. Sizlar nimada bizning kentimizdan ishig' orishyaptilar, ha? Bu ishni biz Do'p tikish korxonasining boshlig'ining havolasi bilan qildik. To'g'ri, to'g'ri. Oyshan degan xotinni eri taloq qilib o'tgan. Uning gapi hisob emas. Ajiba oldingi kuni bizning o'yinimizni ko'rgan chaqda uning gapi hisobga ilinib ketgan, buni unutib qoldinglarmi? Xotnimdan anglasam, o'yin qo'yish atritidikilarni Oyshan pul chiqarib taklif qildi ekan. Onda quruq gaplarga ishonmanglar. Ben degan kent başlığı. Ayşem'nin pulu. Benim pulum. Sizler top satkan pullarını bana verip bu yerden derhal gidin la. Gidin la. Voycan. Yurttaşlar, urusmanglar. Hakam bu yoqqa. Sen Aktarebanga hamroh bo'lgandan beri qarab boqay. Yurttaşlar, urusmanglar. Bunday. Öz adam turib boshunda so'qishib yursak, sat emasmi? Abdulla aka. Dadamdan anglashimcha, 30 yil ilgari u bir belak do'lan nag'mishlarini boshlab, sizlarning bu yontaqli kentga kelib o'yin qo'yib ekan. Ularning ichidagi bir kirishgan do'lan yigiti bu kentdagi bir go'zal qizni yaxshi ko'rib qilib, yuraklik bilan uni bu yerdan olib ketib ekan. Garchi heliqi qiz olamdan o'tgan bo'lsa-mu, uzun yillardan keyin heliqi yigit mana mush kentga qaytib ketdi ekan. Attın tushing Abdulla aka. Ben davatgan o yigit dal sizg'u deyman. Abdulla aka. To'g'ri, o'lib ketgan qiz mening hammam bo'ldi, ismi Lola. Hey, qo'linglarni tashlanglar, qo'linglarni tashlanglar. Bu so'zni tanidingizmi? Onet. Bu dolan nag'machilarning ustozining ismi. Siz bu so'zni chep baqqan. Abdulla aka, qaraganda siz dolanliqlarda bo'lish tegishli ro'yingizni yo'qotgan o'xshaysiz. Tosh dolan muqam ustozi Ahmetning o'g'li. Bilamanki, bu ishlar sizning o'rinlashtirishingiz bilan bo'lgan. Bilamsiz. Siz o'zingizning g'ururiga, huquqiga muxolif ish qilib qo'ydingiz. Men sizning ilgari xalq xo'shallik etib kelgan dolan san'atkor ekanligingizni o'ylamabdiman. Siz kichkina huquqqa erishib olib, kishilarni erkinlikdan, baxtdan mahrum qilibsiz. Axtar adamni yüzüni niqab tortib olgan bir er kishi o tarafga ip qochdi. Aktar, gelin kızım.
Ixtan! Qurbon! Qurbon! Qizingni darhol Oyshamning korxonasiga olib borib ber. Qizingni yana sotadigan bo'lsang, men seni Yantoqliq kantidan haydayman. Oldimi? Hay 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 hay! Mana o'ynaydi. Mening usulimni asqarligida qilishmaydi. Qani hammalar chiqib o'ynanglar. Meni yoshligimda do'lan talab qaradim. Usul degani mana mushundaq o'ynaydim. To'g'ri bir o'ynaylar-ku. Kiranglar. Kiranglar. Aslan o'ynanglar. Yaxshi. O'ynanglar. Usul degani mana mushundaq o'ynash kerak. Boshqalar bilan birga mangmabsiz-ku. Men bu mashina bilan shaharga kirib, chet elga chiqadigan ishim to'g'riliq Nevra akam bilan so'zlashmoqchi edim. Boshqalarga siz deb qo'yasiz. Aslida bu o'makka qatnashmasangiz bo'pti ekan. Men faqat sizni deb bu o'makka qatnashgandim. Sizdan intayin minnatdorman. Shundaqla afsuslanaman. Keyingi pishman o'ziga dushman degan gap bor. Sizning kasobatingizdan bir maydon qirg'inchilik yuz bergani oz qoldi. Bu siz uchun. Hey. Söyish bilan o'chmalik bir vaqtda mavjud bo'lib turolmaydi. Mashina edim. Stop. Mashina to'xtating. Men tushib qolaman. U cho'llikda tushib qolib nima qilasiz? Shaharga borganda andin tushib qolmamsiz. Yo'q, tushib qolsam bo'lmaydi. Xayr, xo'sh. Xo'sh emsa. To'xta. Men tanımadыңызбы? Men Bekri. Uzun bo'ldi ko'rinmaysiz. Nega berib keldingiz? Men shaharga berib kino qo'yishni o'rgatish kursiga tizimlab keldim. Keyin shaharga kirib o'qiyman. Bekri, biz yomon illatlarimizni tashlab, yaxshi odam bo'lishimiz kerak. Albatta, taraktor chiqib eling. Bo'ldi. Rahmat sizga. Men atrofni ko'rgach, piyoda mangay. Sizlar ketaveringlar. Bo'ladimsa, men cho'qim yaxshi o'qib, kantimizga sharaf keltirman. Kantimizga yana o'ynag'ili kelsangiz, meni yilib kino qildingizda, men cho'qim ashab ishlayman. Asqarmisiz? Shundoq. Olmasam, siz bu yerda qolib qolibsiz. Ozroq bir narsa yozay deb bu yerda qolib qoldim. Axtarning 3-qitimliq to'yini men buzib o'tdim. Men uning dadisining adabini tozib berdim. Endi bunda qishlar yuz bermaydi. Anlasam Axtar to'pi tikish korxonasiga ish chiqibdi-ku. Anlasam kentimizga bir sekretar kerak. Kent boshlig'ini boshqadan saylig'idaymish. Yaxshi bo'pti-ku. Sekretar kelib, sizga yordamlashsa, zimmangizdagi yuk yengillaydi emasmi? Qarang, chachlaringiz tushib ketibdi. Men Ayshamga deb sizga bir do'ppi tiktirib beray. Yo'q. To'yinglarni qachon qilaylik o'tisizlar? Buni texi o'ylashmadik.
Onu çoxum əmrinizə edin. O, yaxşı bir ayol. Mən onunla yüz kelinməyim. O tərəfdəki mənim temi öyrülüb düşdüm o neymi? Tügmen örülüp düşmekti. Su toxtab qilib, çaq belek çökülmey qaptı. Yalan ediyorsunuz. Lan yalan ediyorsunuz. Oylap bakın. Çoğunçılar çoğun tügmenden temi örülüp düşse ikimiz bir yerde bekarama paranlaşıp bir alamdık. İşinizi bırak qarap bakın. Yok. Yok. Qaramayman. Qaramayman.